Andijonda 3-mikrorayondagi ofis Xudo xolasa chistovoga yetib keldik. Mana ikki polimiz aynay bo'ladi. Past oshxona bo'ladi. Mana ikki ramka bo'lib, Venetsiyanki ham ikki reka bo'ladi. Bu yoqqa g'isht, dekorativniy g'isht bo'ladi. Qora palasa bo'lib galagenlar tushadi. Matga ham svet bo'ladi. Manetga ham ramka tushadi. Matda podsvetka bor. Bu yoqqa Venetsiyanki bo'ladi. Matda reka, televizor qo'yiladigan, bitta laminat bo'ladi. Polni hammom tualet. Matga dekorativniy g'isht bo'ladi. Bu spanli xona yotog'i. Patolog natijni bo'ladi. Ramkaga. Yerdan podezim qo'rqma. Portlagan dom. Yorug'lik yetadimikin deb o'ylayman. Matgam tilamchi bo'lsa keyin. Alon ikki tane shunday g'ishcha qaratib qo'ying-da. O'zib eshak olib turib. Nima bo'lyapti o'zi? Yana ham bu yoqqa. Bu tarafga, mana shunday. Bo'ldi. Ha. Endi yorug'lik zo'r. Tabiat